Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Ajon Tursunov. Do'stlar, bugun Toshkent shahri Shayxontohur tumanidamiz. Ajoyib faizli xonadonlardan biri sotuvga qo'yildi. Albatta, videoni ostida barcha ma'lumotlar bo'ladi. Yana qo'shimcha ma'lumotlar uchun ekranning o'ng tarafidagi, ya'ni past tarafidagi nomerga telefon qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Bu yerda orientirimiz Merimi, ya'ni to'y marosimi o'tkazilgan joyimiz bor. Tashqarida yashil hududimiz va darvozaxonaning yuqori qismi Lexan'la naves kılıp koyulgen dostlar. Uyumu cüdeyen çıralı ve faizli xonadon. Bu taşkarı, yani darozamız, korunuşu cüdeyen yaxşı daroza ornat koyulgen. Sıfatlı darozalar koyulgen. Daroza xonanın kırış kısmı. Eşkilerimiz damafon tizimi kullanıp koyulgen dostlar. Ayağı asma çıralı yine boçat gibi atkısı koyulgen. Bir yerde deyim olan 3 ta avtomashina sig'ishda bo'ladi. Tashqarida ham 2 ta avtomashina uchun joyimiz yetarli. Kronishni transformator ko'ramiz. Transformator, ya'ni toklarning bir xilligini ta'minlab beradigan uskuna o'rnatib qo'yilgan. To'g'rida hovlimiz, mana kirish to'g'rida bu dam olish xonasi. Biz hovlini to'liq ko'rsatib va qolgan ma'lumotni yetishga harakat qilamiz. Albatta, biz bilan qoling. Videoga like bosing, kommentariy stress qoldiring. Do'stlar, biz uyimizni oldin ko'rsatamiz, o'ng tarafdagi uyni va hovlini va u tarafdagi xonalarni ko'rsatish harakat qilaman. Bu ochiq verandamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimizda qo'l qismi, ya'ni dam olish xonasi. O'ng tarafimizda boloxona, ya'ni darvozaxona ustidagi uyimiz. Bu yerda to'g'rida zal, bu tarafimizda bitta spalnimiz bor. Hozir hammasini ko'rsatish harakat qilaman. Albatta, to'g'ridagi xonani ko'rsatib, qolgan xonalarni ko'rsataman. Bu yerda mehmonxona joylashtirilgan, ya'ni gasiy komnata. Chiroyli qandillar ilingan, yuqorida galogen chiroqlar ham qo'yib qo'yilgan ekan. Xonamiz 5x5 tashkil etadi. 25 kvadratdan iborat bo'lgan xonamiz. Bu yerda qo'shimcha kladovoy xonamiz bor. Albatta, xaridor bo'lib kelsangiz, bemalol ochib ko'rsatishadi. Holdan biz to'g'ri yuramiz. To'g'rida bitta spalni bor. Yotoqxona. Mana yotoqxonamizda mebellar qo'yilgan uchun torroq ko'rinyapti. Lekin yotoqxona juda ham keng. 3ga 5 ni tashkil etadi. To'plib bo'l sistemalar o'tkazilgan, oyoq osti tarkib pollari qilingan. Bu yerda sanzurimiz bor. Dush ko'rinishda qilingan, unitaz birda, rakvina hammasi o'rnatib qo'yilgan, chiroyli kafeldan ishlab berilgan. Endi yuqoridagi boloxonaga chiqamiz. Boloxonada bitta uzunligi xona va spalni yotoqxona joylashtirilgan. Mana chiroyligini uzunligidan o'zbekona xonamiz. Uning ortida bitta yotoqxona joylashtirilgan va tashqariga qaragan deraza rom o'rnatib qo'yilgan. Deraza romimiz alyuminiy profildan qilingan ekan. Bu yerda ham deraza romlar o'rnatib qo'yilgan, ya'ni hovlini ko'rib turish mumkin. Endi hovlini ko'rsatib, qolgan xonalarga kirib boramiz. Ha, mana bu hovli maydoni. Hovlimiz to'liq burchakka qilingan. Bu yerda kanalizatsiya tizimlari o'tkazilgan do'stlar. Tashqarida yozgi kuxnamiz bor. Mana chiroyli kuxna qilib qo'yilgan. Bu joyda podvalga tushadigan eshigimiz o'rnatib qo'yilgan. Podvalda ikkita xonamiz mavjud. Tashqarida sanuzlimiz. Bo'lsa. Bismillahir rohmanir rohim. O'zingizni xol. O'ng qo'limizni san o'zini o'rnatilgan. Endi shu ko'rinishda qilingan do'stlar. Bu yerda yotoqxona.
Yani yatakhanamız yukarıda çırağı kandil ilingen. Her bir khanamızda yani kendisini ornatı koyduğun dostlar. Yatakhanamız üç ayrımı doğru təşkil etdi. Patologları 3-30 balantı gidi. Bu yanda ise mehmanxona zal. Kattagan zalımız var. Zalımız ham 360'lar. Yeni yer uzunası ise 7 metr, 8 metr atrafıdır. Ünün malumatları APS'ni yazıp koyduğumuz, yani koşumcu malumatlarını videonun ön tarafıdaki nomerlere telefon kılıp sonra alış imkaniyatı var. Narxlar ham aynen şu videoda yazılgan bo'ladi. Bu kuhnyamız dostlar, chiroyli kuhnya. Kuhnyadan biz dam olish xonasiga o'tib ketsak bo'ladi. Uning mebel texnikasi keladigan bo'lsa, buni alohida telefonlashib gaplashib olasiz. Uyning o'zi quruq holatidagi narxini ekranga yozib qo'yamiz. Mebel texnikalar mana shu olib ketiladi do'stlar. Bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimiz aynan shu hovli edi. Manzilimizni qaytarib o'tamiz. Toshkent shahri Shayxontohur tumani Orientir Merivi, ya'ni to'y marosimini o'tkazadigan majburani shu yonginasida joylashgan chiroyli o'zbekona hovlini sizlarga bugun taqdim etdik. Albatta videoga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Hammaga rahmat, sog'lik salomat bo'ling. Yana ikram oldi. Ko'rishguncha xayr do'stlar.